qadrli kanalimizning a'zolari. Ushbu dasturimizda sizlarga suyakni mustahkamlaydigan mahsulotlar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Demak, kanalimizni kuzating. Ofisda ishlaydiganlar ko'p vaqtini dim havosi bo'g'iq xonalarda o'tkazishadi. Ish stolda ko'p o'tirish kam harakatlik suyaklarining mo'rtlashishi xavfini oshiradi. Yosh kattalashgan sari bu xavf yana ortadi. Shunday ekan, bu borada organizmga quvvat bag'ishlashni boshlashingiz kerak. Suyak to'qimalarini mustahkamlash uchun taomnomaga kalsiy va D vitaminiga boy mahsulotlarni ko'proq qo'yish zarur. Xo'sh, suyaklar uchun qaysi mahsulotlar foydali? Marhamat, shunday mahsulotlar bilan tanishing. Arpa yormasi, ya'ni perlovka. Kunni foydali nonushtadan boshlang. Arpa yormasidan tayyorlangan bo'tqada D vitamini bisyor. Bo'tqani suvda pishirib, iliq bo'tqaga ozgina sariyog' soling. Shunda uni kalsiyga yanada boyitasiz. Tvorog. Har kuni kalsiyga ega bo'lishning oson yo'li. Tadqiqotlardan ma'lum bo'lishicha, yog'i kam 150 gram tvorog tarkibida bu mineralning kundalik tavsiya etilgan me'yori bor. Bundan tashqari, u ichaklar mikroflorasini faoliyatini yaxshilaydi. Sut. Olimlarning fikricha, kalsiyning kundalik me'yorini bu ichimlikning 750 ml ta'minlaydi. Har kuni 3 stakan sut icholmasangiz, uni kokteyl, sous va bo'tqalarga qo'shishingiz mumkin. Pishloq. Pishloqdagi kalsiy miqdori uning turiga bog'liq. Bu ko'rsatkich bo'yicha yuqori sifatli pishloqlar va echki sutidan tayyorlangan pishloq yetakchi o'rinda turadi. Ammo bu mahsulotning kaloriyasi yuqoriligini, kuniga 30 gramdan ko'proq yemaslik kerakligini unutmang. Bunda kundalik tavsiya etilgan kalsiy miqdorining 30% ga ega bo'lish kifoya. Tunets, ya'ni baliq. Yog'li baliqlar D vitaminiga boy bo'ladi. Masalan, 100 gram konservalangan tunesda bu vitamin kundalik me'yorining 39% ini ta'minlaydi. Tushlikka o'zingiz uchun suyaklarga foydali baliqli salat tayyorlang. Barkli ko'kat, tunes bo'lagi, qaynatilgan tuxum va sevimli sousingizni qo'shing. Ismaloq. Sutli mahsulotlarni iste'mol qila olmaysizmi? Ehtimol zarur kalsiyni iste'mol qilishingizda ismaloq yordam beradi. Bir piyola ismaloq tarkibida kalsiy kundalik me'yorining deyarli 20% mavjud. Bundan tashqari ismaloqda kletchatka, temir va A vitamini ham bor. Uni quymoqlar tarkibiga qo'shing. Tuxum. Buni qarangki, zamonaviy tovuq tuxumlarida D vitamini avvalgiga nisbatan 70% ko'proq. Shuni ta'kidlash kerakki, D vitamini tuxum sarig'ida bo'ladi. Shuning uchun oqidan tayyorlangan quymoqlar suyak to'qimalari uchun uncha foydali emas. Kanalimizni kuzating. Keyingi dasturlarimizda jigarni ezuvchi kundalik 9 zarar va uni tozalovchi 11 mahsulotlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Kanalimizga a'zo bo'ling va sizlarga foydali, kerakli va qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing.